Assalomu alaykum, ro'za mayramiga Алейкум скидка ассалам. Bormi? Бар да, бомба скидкаларыбыз болуп. Bir ma'lumot berasizmi? Эң мощныйлери мына. Arzonlaridan boshlaylik. 300 сом. A, 300 so'm. 300 сом, бир рулону 300 Qancha сом. Kvadrat? 5 квадрат Ha. Болот булар. Мыналар 10 квадрат. 10 квадраттык обойлор. 750 сом. А, дагы бирөөсү. Буларды лайк, подписка басып келгендерге 200 сом. Мыналар лайк, подписка басып келгендерге 500 сомдон рулонну кылып беребиз. Сом. 2000 сомдук супер моющий обойлор акция 1000 сомдон. Рулону 3000 сомдук болгон обойлор, брендовый обойлор 1500 сомдон. Турецкий обойлор 15,5 метрдик обойлор 6800 сом, 70% акция менен 2040 сом. 2000 сомдук моющий обойлор 1000 сомдон. Кухонный супер моющий обойлор болгону 500 сомдон. Урматтуу катталуучулар, лайктан басыңыздар, поделиться кылыңыздар, подписчик болуңуздар, жетишип калыңыздар. Акциябыз, кудай буюрса, роза ичи болот экен. Тынч болуңуз.